Ukrayna yolg'iz qolib ketdi. Zelenskiy, assalomu alaykum. G'arb davlatlarining va'dalariga qaramay, Ukrayna dushmanga qarshi yolg'iz himoyalanishga majbur bo'lmoqda. Bu haqda Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy ma'lum qildi. Shuningdek, u Ukrainaga chinakam yordam berayotgan har bir davlatga minnatdorlik bildirgan. Ukrainaga chinakam yordam berayotgan har bir davlatga minnatdorlik bildiraman, ammo og'zaki emas, balki aniq. Ammo ikkinchisi ham bor. Biz davlatni himoya qilishda yolg'iz qoldik. Kim biz bilan birga jang qilishga tayyor? Rostini aytsam, men ularni ko'rmayapman. Ukrainaga NATOga kirish kafolatini berishga kim tayyor? Rostini aytsam, hamma qo'rqadi, degan Zelenskiy. Ukraina prezidenti NATOga a'zo bo'lish haqida ham gapirdi. Davlatimizning barcha hamkorlariga shuni aytamanki, hozir muhim davr. Mamlakatimiz taqdiri hal qilinmoqda. Men ulardan so'rayman. Siz biz bilanmisiz? Ular biz bilan deb javob berishadi, lekin bizni o'zlari bilan alyansga olib borishga tayyor emaslar. Bugun men 27 nafar Yevropa yetakchilaridan Ukraina NATOga qo'shiladimi deb so'radim. To'g'ridan-to'g'ri so'radim. Hamma qo'rqadi, javob bermaydi, degan prezident Zelenskiy.